Diqqat, rasmiy xabar. O'zgidromet O'zbekistonda kelayotgan yangi haftada qanday ob-havo bo'lishini ma'lum qildi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like va podpisatsiya tugmachasini bosishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Sizga zudlik bilan payvandlash bo'yicha mutaxassislar kerakmi? Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasiga ega bo'lgan ShreedMin ilovasidan foydalaning. Xodimlarning profili va shartlari orqali bir necha daqiqada muammoyingizni hal qila olasiz. Diqqat qiling, joriy haftada O'zbekistonda havo biroz bulutli bo'ladi, ayrim viloyatlarda qisqa muddatli yomg'ir yog'adi. Hafta o'rtalariga borib biroz harorat ko'tariladi, oxirida esa biroz pasayadi. Bu haqida Respublika Gidrometeorologiya xizmati markazi xabar berdi. 8-avgust kuni respublika bo'yicha harorat asosan 30-35 daraja issiq, shimolda, janubda va cho'l hududlarida 37-39 daraja issiq bo'ladi. Hafta oxiriga kelib harorat yana 2-3 darajaga pastlaydi. 8-11-avgust kunlari havo biroz bulutli bo'ladi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. 9-11 avgustda esa 34-37 darajagacha issiq bo'ladi.